Mana yangi yana kir moshinalar bor ekan. Bular narxi nechi puldan? Og'a, narximiz 1,5 million so'm. Narximiz, og'a, 3 million kami bor. 8 kerak bosh markadagi kirmoshlarimiz, 2 yil garantiyasi bilan. 8 kerakli LG 2024 yilda sensorli, to'liq sensorli, parol sekinli bo'ladi. 1400 оборот ida ishlab turibdi. Xudo xohlasa, og'a, быстрооткрывающий, parol sekinli. Narxi, og'a, 3 million 800 ming so'm. 3 million 800 ming Hop, so'm. LG 6 kiloli корейский bo'ladi, 1000 оборот li bo'ladi, og'a. Hop, holatlari zo'r, 2 yil garantiyasi bilan narxi, og'a, 2,5 million so'm. Hop, yonida корейский Daewoo'miz, u ham быстро открывающий, 1000 оборот li bo'ladi. Hop, быстрый sirkali 30 minutli, 60 minutli bo'ladi. Og'a, xudo xohlasa, smart diagnostika, baklar ochiq holatda aylanadi. Kilasi 6 kiloli, narxi 2 million 300 ming so'm. Hop, Samsung'imiz Diamond deganimiz 6 kiloli bo'ladi. Просто безинверторный bo'ladi, og'a. 180, 170 tokgacha ishlayveradi, xudo xohlasa. Hop, bunimiz narxi, og'a, 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'mga ham kir moshina bor ekan. Kirmoshlarimiz bor, xudo xohlasa. Bu tarafdagi hamma kir moshinalardan bor ekan. Beko kirmoshlarimiz bor. 2021 orqasi yillari ham bor. 5 kiloli, 8 оборот li A klass, yangi model, турецкий hamkorlikda ishlab chiqarilgan. Bunimiz narxi 1,5 million so'm. Mana 1,5 million so'm ekan kir moshina. Haier 6 kiloli, быстрооткрывающий invertor bo'ladi, A klass bo'ladi, og'a. Hamma funksiya, 14 funksiyasi bor. Bunimiz narxi 1 million 800 ming so'm. Hop, LG 5 kiloligimiz bor. 3 xil variantda, og'a. Mana interlavash, bular корейский bo'ladi. Xudo xohlasa, bular narxini, og'a, 100 dollardan qilib beraveramiz. 100 1 million dollardan 200 ming so'm. Telefon raqami necha edi? Telefon raqami, og'a, 88 212 75 77. Mana shu raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, xohlagan turdagi kir mashinani buyurtma berishingiz mumkin. Пылесос imiz bor. Mana bitta пылесос ham bor ekan. Пылесос imiz 450 ming qilib beramiz. Mana 450 ming so'mga ham пылесос bor ekan. Manoyimiz ham bor. Buni, og'a, 220 ming so'm qilib beramiz. Qopli. Bo'ldi, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol mana shu akadan Bunimiz ham buyurtma bor. beraverasizlar. 450 ming so'm. Ba'dan olsa bo'ladi. Kirmashinamiz bor. Kirmashina Samsung invertorni 6 kiloli ekabali 1200 оборот da bo'ladi. Rangi Stanley Interdigital invertor bo'ladi. Bunimiz narxi 2 million 200 ming so'm. Mana 2 million 200 ming so'mlik kir mashinalarimiz. Hop, Ba'zi qimmatroqlar ekan. Kaseta tabloyimiz bo'ladi. Bunimiz narxi, og'a, hop, 2 million so'm qilib beraveramiz, og'a. O'zi 2,5 million so'mga sotamiz mana bu modelni, kaseta tablolarni. Bular kilo qarab funksiyalarimiz ham bo'ladi. Mana do'stlar, qanaqangi kir mashina kerak bo'lsa, mana shu qo'ng'iroq Bularimiz qilib, uchalasi ham bir xil, holati zo'r, 1 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. Mana 1 million 800 ming so'mdan ekan. Bemalol buyurtma berib, xarid qilishingiz mumkin. Mana Artellar ham bor ekan, o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 1 million 800 ming so'mga. Yo'q dedim, oq dedim, bor. Mana o'zimizni eski Yashil bozorda kelaverasizlar. Narxlar arzon, qulay ekan, eng asosiysi.